O'tkir aka, yana Rossiyaga nimaga ketyapsiz? Ingichka zaryadchim qolib ketdi, shuni olib ketyapman. Ay, ishlashga ketaman-da, nimaga ketaman boshqa? O'tgan safar ham shunaqa deb 1 so'm ishlamay kelgansiz. Bu safar o'sha edi kelajagimiz uchun. Hay, lekin Sherali aka oyiga 8 ta tashlaydi ekan. Zohid 4 ta tashlaydi ekan. Men 3 ta tashlasam yetadi. Yo, siz 3 ta tashlay olmaysiz. Siz uzoq ikkitasini zo'rg'a tashlaysiz. Bu safar yaxshi ishlayman-da, ko'pini pul topib kelaman. Ishon menga. O'tkir aka, shu yerda ishlab qo'ysangiz ham bo'laverardi. Mol boqsangiz ham roziman. Bitta narsani esingdan chiqarma. Никто не выживем. Tushundingmi? Ya'ni chimchiqdan qo'rqqan tariq yekmaydi. Chumchuq degan so'zni o'zi yo'q-u. O'tkir aka, Rossiyaga qanday qilib ketyapsiz? Green card yutib oldim, seni. Uni so'ramayapman, nimada ketyapsiz? Avtobusda ketaman, nimada ketaymi, ko'rmayapsanmi? O'tgan safarga o'xshab yana qiynalib 10 kun deganda yetib borib sovuqda qolib ketasiz, men bu yerda xavotir olaman sizdan. Yo'q, o'tgan safar balki mashinalarga tushib qoluvdim. Bu yer umuman boshqacha. Men hozir balki ko'cha ko'rgan normal шестёрка man. Haligi normal шустер emas, шустер bo'lib ketganman. Yana qimmatga bilet oldingizmi, O'tkir Yo'q, aka? Biletlar umuman qimmat emas bu yerda. Bu yerda borki arzongina biletlar. Yana borki 7-aprel kuni ketganimda Moskvaga juda katta скидка ketgan. Atigi 750 ming so'm g'ana narxi. Ha, yana sizni kutamanmi men? Yo'q, uncha ko'p kutmaysan. Bu safar kutsang bir 3 yil g'ana kutasan. 3 yilda kelaman. Uyingda emas, mana shu vokzalda o'zida kutsang ham bo'ladi. Uyingdan zo'r sharoit. Qo'riqlash xizmati bor. Agar onang bilan kelsang, ona bola xonasi bor. Yozda borki sovuqqina, qishda issiqqina. Mazza. Xalqaro ketayotganlarga tekin kofe ham beradi. Menga ham bering. Yo'q, sen o'zing ol, aniqdan. Sen men kelgancha 3 yil kutalasanmi meni? O'tkir aka, sevgimiz uchun o'lgunimcha kutaman. 3 yil nima bo'pti? Rahmat senga. Men seni yaxshi ko'raman. Ket, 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 ha, ish qisib qoladi, ket. Ha, xo'p. Akam jo'natib yubordim. Ketdimi? Ha, Zo'r bo'lib ketdilar. ketgan aka. Ozor berma. Aka, aka, to'xtaveringda. Хотя бы mana shu vokzaldan ketib olay. 3 yil kutaman desang, 3 minut ham kutolmayapsan-ku. O'lay, yer sirabi. You talk dirty to me.